Elnur'ni bir parda qaytishini ashoq peshga taklif qilamiz. Qanday qizg'in qarshi olaylik. Rahmat. Assalomu alaykum aziz muhtaramlar. Aziz qarindoshlar, hammalarga mushu vaqt xayrli bo'lsin. Rahmat. O'ta ketgan bo'lsin-o, hammalarga Navro'z bayrami. Chin yurakdan tabriklayman. Navro'z bayramingizga muborak bo'lsin. Sizlarning Navro'z bayramingizni muboraklab, Pamir qizi degan nomli akşam nomlatasin. Yaxshi tanishinglarni bilsinlar. Rahmat.